Tayyorlanmidinglar? Tayyormisizlar? Hamkasblarimga yangi yilga sovg'a bermoqchiman. 3 yanvar 21:00 da Apple Online darsliklar kanalimda kokteyllarni, ya'ni o'zim eng ko'p foydalanadiganim Munir kokteyllarini qanday tayyorlashni sir asrorlarigacha, ikir chikirlarigacha, formulalarigacha mutlaqo tekinga o'rgataman. Buning uchun uyingizni, oilangizni tashlab u shahardan bu shaharga kelishingiz ham shart emas. Biz 21 asr internet zamonida yashayapmiz axir. 3 yanvar 21:00 da bepul video darsliklar kanalimda onlayn bo'lsangiz kifoya. Daftar, ruchkangizni tayyorlab qo'yish esdan chiqmasin. Sizga eng kerakli formulalarni beraman. Darsga qatnashish uchun bepul video darsliklar актуальность ga qo'yilgan ссылка dan o'tib, yopiq maxsus kanalga qo'shilib oling. U yerga koloristikaga doir ancha muncha darsliklar joylaganman. Hammasi hamkasblarimga sovg'a.